Endi videomuz dostlar. Maydamol narxlarini so'raganlar uchun maydamol narxlarini ko'rsatib boshlaymiz. Echkilarni so'raganlar bor. Uloqlarni, qo'zlarni ko'proq odam so'ragan. Imkon qadar boricha mol bozordan sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz va ko'chat narxlarini so'raganlar uchun hozir ko'chat narxlaridan ham bitta video qilib telefon raqamlarini olib qo'yamiz. Nasib bo'lsa bizni kuzatishda davom eting. Abetdan keyin kurashgan boramiz, kurashda ham syomka qilib iloji bo'lsa kechgacha chiqaramiz kurashda. Nasib bo'lsa bizni kuzatishdan charchamang. Xudo xohlasa chiroyli videolarni chiqaryapmiz va mana Gipki Kamendi so'ragan obunachilar uchun qiziriqdan video qildik, uni ham o'tkazib yubormaysizlar. Telegram kanalimiz bor, guruhimiz bor, unga ham obuna qo'ying. Bizga kanalimizda reklama bermoqchilar bo'lsa, albatta bizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Qani videomizni boshladik do'stlar. Ko'zlardan videomizni boshladik do'stlar. Aka qanchadan bo'lyapti ko'zlar? Savdolarimi? Aytilishi 1 million 400 dan savdolarchi? 1 million 200 dan savdolari bo'lib turibdi mana ko'zlarim ko'rinsa zo'r ko'zlar ekan. Narxlar qulay. 1200 dan narxlari juda qulay bo'lyapti. 1 million 200 dan sal olsa baraka bo'ladi, ha? Xudo xolasa. Mana bu yerda ona bola qo'ylar bor. Egiz tuqqan qo'ylarmi? Qanchadan bo'lyapti bular? 3 milliondan bo'lyapti. 3 milliondan savdosi. Berilmayapti mana 3 milliondan egiz tuqqan qo'ylar. Ko'rishingiz mumkin. Ikkala ikkita tuqqan bolalar, egiz tuqqan qo'ylarni qidirayotganlar bo'lsa, mana shu akalaringizdan olsangiz bo'ladi, telefon nomerini bersangiz, telefon nomerini olib qo'yamiz. Aka telefon nomer bermaysizmi? Shart emas, bozorda o'zida sotiladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz akam? Qanchadan bo'lib qoldi bular? Bular 700 dan deyapmiz, kam bor. Kami bor, kelishtirib beriladi. Anchagina tushib qolibdi-ya ko'zlar. O'tgan hafta juda qimmat edi. Anchagina mo'tadillashib qolibdi narxlari. Iloji boricha dehqonlardan, cho'ponlardan ko'proq tushirishga harakat qilamiz. Qo'zilarni shikolatlariga keldik. Qo'zilarni zo'rlardan mana sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. Qanchadan bo'lyapti o'sha ikkita qo'chqorcha? 17 dan so'rashyapti, berilmayapti. Nasib bo'lsa, qancha bo'lsa baraka bo'ladi. 19 dan bo'lsa baraka bo'ladi, lekin shikolat. Shirboz nima? Bular urg'ochi qo'chqor hammasidan bor, hammasi qo'chqor ekan dedi. Kimga kerak bo'lsa telefon raqam qoldiramizmi? Shart emas, ha? Bozorda o'zida sotiladi. Qo'zlarni so'ragan uchun zang mol bozordan kelib, tanlab olaverishadi. Qayerda qo'zlari? Yangobod darvoza. Yangobod darvozaniki. Ey, yashangmi? Mana navbatdagi qo'chqorlarni ham so'raganlar uchun qo'chqorlarni ham narx-navolar bilan sizlarni tanishtirib o'tkazamiz. Chiroyli qilib, xudo xolasa. Qo'chqorlarni ko'rayotgansiz. Savdolar qanchadan bo'lyapti aka? 25-26 dan bo'lyapti. O'tgan yilgi qo'zi qo'chqorlar. 25-26 savdolari bo'lyapti. Juda chiroyli qo'chqorchalar ekan. Bular ko'rayotgansiz. Telefon nomer bermaysizmi? Telefon nomer berilmaydi. Bozorda o'zida sotiladi, xudo xolasa. Narx-navolarni sizlarga tanishtirib o'tkazyapmiz. Kanalda mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Videolarga like bosib qo'yasiz. Obunachilarimiz savol berishadi. Mol bozorlarida yurganimizda YouTube kanaldan qanday kanalingizni topamiz va oxirgi qo'shilgan videolarni qanday ko'rsak bo'ladi deyishadi. Shu sababdan bugungi videolarimizda videolar orasida mana shu ma'lumotni ham qisqacha bo'lsa ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Biladiganlarga gap so'z yo'q, bilmaydiganlar uchun prosta video qilib ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Qani mana YouTube'ga kiramiz. YouTube'ga kirganingizdan keyin mana bu poyskni bossangiz, Umid Rashidov yozasiz. Xohlasangiz kirilcha, xohlasangiz o'zbekcha. Menda mana yozilgan chiqadi. Mana Umid Rashidov yozmam ko'rsam Umid Rashidov. O'sha chiqib keladi mana. Bosasiz Umid Rashidov kanal chiqqandan keyin mana kanalni ustiga bosasiz. Umid Rashidov kanalini ustiga bosasiz. Ko'rdingizmi? Chiqqandan keyin mana yerda glavni, video, short, translyatsiya, bu promo efirlar
Xullas bizga kerakmi mana video degan joyini shuni bossangiz mana Zang mol bozor bugun sog'in sigirlar abitda qo'shildi oxirgi qo'shilgan videolar. Kecha qo'shilgani mana Gipki Kamen Gentra xullas mana shu oxirgi qo'shilgan videolarni mana shunday ko'rib boraverasiz. Hammaga rahmat. Videolarni ko'rishda davom eting. Like bos esdan chiqmasin do'stlar. Sog' bo'linglar. Telefon nomer yo'q. 10 8 dan bo'lsa baraka bo'ladi. 15 yarim dan berilmayapti. Ta'lim arondi qo'zlari. Telefon nomeri yo'q. Xudo xolasa bozorda o'zingiz mana shuni olsangiz bo'ladi. Sizga sizni narx-navolar bilan tanishtirib o'tib ketyapmiz. Zangmol bozorida qanday narx-navolar bo'ladi? Qo'zlar anchagina taylab qolgan. Buni sizni ham ko'rib olsangiz oldingi haftaga nisbatan anchagina taylab qolgan qo'zlar. Bu yerda yana urg'ochi qo'zlar bor, ularni ham ko'rsak. Aka qancha qo'l savdosi ularda? 800-900 dan urg'ochi qo'zlar. Mana. Sarq qo'y necha pul olindi, boy bu? Qo'chqorchalardan so'raganlar uchun, qo'chqorchalardan o'zi sizlarga narxlarni aytib o'tib ketamiz, nasib bo'lsa. Aka qanchadan bo'lyapti qo'chqorchalar? 2.5 milliondan aytilyapti. Savdosi? 17.5 dan savdolari bo'lyapti. Mana shularda. Qo'chqor, katta qo'chqorga qiziqadiganlar uchun ko'rsatib o'tib ketamiz. 5 million so'mdan baho qilyapti katta qo'chqorlar, do'stlar. Savdolar qanchadan bo'lyapti aka? 4 milliondan savdolari bo'lyapti. Jivoy vez kilosini qancha ko'ryapsiz? Har biroviga. 50 kilo. 50 kilodan go'sht ko'rilyapti mana shularga. 75 dan bo'lsa hisoblaysiz, 3 million, 3.5 million, 3 million 750 bo'lar ekan. 50 kilolarga bo'lsa. 1 million 300 ga mana shu molimiz olindi urg'ochi. Sir, boqma. Boqmacha. Aka, mana ular qancha deb qoldi? 700 dan. Savdosi. 1 million 700 dan savdolar bo'lyapti. Qisir. Maladis. Bu yerda yana qo'zlar bor, qo'ylar bor. Hozir sal chekaroqdan semka qilmasak, mol juda ko'p berdi. Qilinchda savdosini so'rash ham qiyinroq bo'ladi. Ona bola qo'ylar qancha deb qoldi? Ona bola. Ona bola har xil 1.5 million 600 2 milliongacha mollarga qarab yetaveradi. Mana shu mollarimiz 1.5 milliondan 2 milliongacha ona bola qo'ylar bo'ladi. Telefon nomer qoldirmaymizmi? Shart emas, bozorda o'zida sotiladi. Xudo xolasa. Bu yerda ham ona bola qo'ylar bor. Dehqonlardan ko'proq ko'rsak, iloji bo'lsa. Aka qanchadan bo'lib qoldi? Ona bolalar. Shoshmasin. Mana bu yerda oz ko'rsatamiz akamiz nima bo'lib qolsa. Qanchadan bo'lyapti ona bolalar? Olinda bo'ladi. Qanchadan? Qanchadan? Obshi qanchaga olindi? 18.5 dan bu bilan narigi chekka. O'rtadagichi? Bo'ldi, mana bu chekkadagi bilan narigisi ona bolalar 18.5 dan savdo qilib olindi, sotib olindi. Olindi. Hop, mana. Qo'zlar qanchadan qoldi aka? 13-14 dan savdolar. Urg'ochimi, erkakmi? Erkak ham bor, urg'ochi ham bor. 13-14 dan savdolar bo'lyapti. Sarkachi? Takami? Takami? Badani zo'rgan bir shoqli taka. Urushga borganmi? Changa sindirgan. Qancha bo'lyapti bu? 2 million so'm baho qo'yapti, 16 so'rlayapti. Mana aka, shoxini ko'ring, shoxini. Bu urushga borgan, yo uchrashuvga borgan, sindirib olgan. Mesdina. Ona bolalar qancha qoldi aka? Mana qancha qoldi? 2 million. Savdosi? 17 savdosi bo'lyapti. Ash qo'ylar, ona bola qo'ylar. Mollar hammasi o'ziga, narxiga qarab, badaniga qarab chiqaveradi.
zotiga qarab chiqadi. Mana shu balanglarimiz ham bor bu yerda. Kichik ko'zlar, ha, ko'zlarim 17, 15, 14 hammasidan bor xullas bozorda. Mol juda ko'p. Ertaga Qiziriq jahon mol bozoriga ham chiqamiz, uni ham o'tkazib yormaymiz. Bu yerdan ham cho'ponlardan ko'proq video qilamiz. Bizga qo'chqonlarni o'z yana ko'rsatamiz. Qancha bo'lyapti? 1.5 savdosi. Savdosimi aytilishimi? Savdosi. Qancha bo'lyapti savdosi? Bo'ldi. Ona bola echkilar 750 dan ona bola echkilar. Ha, ona bola. Yashang. Bir takachami bo'llari? Yo'q, taka uloqlari. 750 dan. Savdosi 750 mi? Aytilish 400. Savdosi 750 dan. Bo'ldi, 750 dan sal balamasa baraka bo'ladi. Ona bola echkilarni so'raganlar uchun mana narxlarni aytib o'tib ketyapti. Mana bu yerda ona bola echkilar bor. Qancha bo'lib qoldi mana shu? Mollar yo'q-da. Savdosi qancha bo'lib qoldi? 100 dollar deb. Egiz tuqqanmi? Egiz bir kuni bir yilga ekdi, bir yilga uchib tug'adi. U malades. Savdosi qancha bo'ldi? 900 ming. 900 ming bo'lib qoldi. Hozir mana shu bolasi egiz, ha? Bittaniki mana. 100 dollar aytilyapti, 900 ming so'm savdosi bo'layotgan ekan. Bir yil uchta, bir yil ikkita tug'adi deb akalarimiz aytishyapti. Zotdor echkilardan.